چناسیم کتانی چکیت آمیکن دیگه من اوه از اینی کوراسیلا بکر گنیگه رانو خوشمچه جلب رانو چناسیم حاجت کی ترتیم من که شاب تو آمیر ماشنا که ماشین ده ماشین ده ترد وقتی بولی سه بالان سیندا بولی دیپ میاد کسی بیار کلنا کلات او تاگم دیابد اشیش نکت بولی چون گیسیار داده ده چون کی بو بال اخلاق ضعیف چون گیسیه دیاب چون دیابد ده بو ارگال چنی اشی دنن ناراض من نه حتی دا حالس اگر بو یت ایش کشلا هر خمیه دیگه مثلا اولی سوپ یا داور بارش که حرکت میز با شام مسیز مهتاب که برم اولی یاش کس دور سلام من هم اختر چه دیابد Esilarda bo'lsa, bir necha oy avval bir nogiron qizni tinimsiz zo'rlagan 65 yoshlik Hoji tog'a videosi internet tarmog'ida ancha muhokamalarga sabab bo'lgan edi va ushbu mavzu o'z-o'zidan ortada to'xtab qolgan edi. Shaxsan menga ko'plab murojaatlar Instagram orqali va videolarimni kommentariyasi orqali yetib keldi, ya'ni ushbu voqea nima bilan yakunlandi. Hozir albatta video davomida hammasini o'zingizlar ko'rib bilib olasizlar. Dastavval ushbu videoga hech qanday like so'ramagan holda, lekin bosib qo'ygan bo'lsangiz, Alloh rozi bo'lsin, kattakon rahmat deb bu kanalga sizlardan obuna bo'lishingizni iltimos qilaman. Zero bu bepul tekindir. Insondan insonga faqatgina yaxshilik qoladi. Alloh rozi bo'lsin deb videoni boshlaymiz, marhamat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz aynonda Maksimativ kanaldasiz. Aziz vatandoshlar, eng avvalo albatta fikrlaringizni kommentariyaga yoritib boringlar. Bemalol o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyaga yozishingizni iltimos qilaman, chunki aynan kommentariya juda ko'p narsani hal qiladi. Sizlarda bo'lsa kerak, aynan o'sha voqea bo'yicha ko'p savollar kelib tushgan, nega to'xtab qoldi yoki qanday tugadi deb. Avvalam hozir detalni hammasini tushuntirib ko'rsatib o'taman. Faqat shu narsani qisqa qilib aytadigan bo'lsam, bu voqea albatta 65 yoshli odamni nomiga tugadi, ya'ni delani besababdan yopib qo'ygan deyishyapti. Aynan zo'rlangan qiz oilasi. Albatta nogiron qizni zo'rlagan odam bir kun emas, bir kun inshaalloh javob beradi agar zo'rlagan bo'lsa. Hozir videoda hammasini o'zingizlar tomosha qilasizlar. Xulosani esa kommentariyaga yozasizlar, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari hamda mehmonlari. Ayni damda e'tiboringizga havola etayotgan lavhamizda Andijon viloyati Paxtaobod tumanida voyaga yetmagan va nogironligi bo'lgan qizning 65 yoshli qo'shnisi tomonidan zo'rlanganligi, umuman ushbu hodisa bo'yicha ochilgan jinoyat ishining qay tarzda yakun topganligi haqida hikoya qilib o'tmoqchimiz. Bizni kuzatishda davom eting va kanalimizdan uzoqlashmang. Yaqinda ko'plab mahalliy ommaviy axborot vositalari hamda ijtimoiy tarmoqlarda Andijon viloyatining Paxtaobod tumanida qomat qilib kelayotgan 2004-yilda tug'ilgan DS ismli qizning 65 yoshli qo'shnisi TM tomonidan jinsiy zo'ravonlikka uchraganligi haqida bayon qilingan edi. Bu haqda xususan jabrlanuvchi hamda uning yaqinlari ijtimoiy tarmoqlarda ochiq video murojaat bilan chiqib, jabrlanuvchining onasi 5-10 yil avval bo'lib o'tgan janjalda qo'shnisi RU'ning qizini katta bo'lganida fohishaga aylantirish bilan popisa qilganligini ma'lum qilgan edi. Eri Rossiyadan qaytib kelgandan keyin ular biz bilan inoqlashib ketishdi. Keyin hammomimizni ta'mirlab berishib, ichimizga kirib olishdi. Qizim maktabda yaxshi o'qiydi, lekin oila va intim mavzusida yoshiga xos ravishda orqaga qolganligi uchun uni uyiga olib chiqib, qizim hamma qizlar shunday qiladi. Sen baxtli hayot kechirishing kerak. Ota-onang seni jinni deya ko'chaga chiqarmaydi deya aldab, uning nomusiga tekkan degan edi jabrlanuvchining onasi. Sputnik O'zbekiston xalqaro axborot agentligining qizning onasiga tayanib yozishicha, u ilmga chanqoqligini ko'rib, pandemiya vaqtida qiziga onlayn o'qishi uchun planshet sotib olib bergan. Internetdan foydalanish davomida qiz tasodifan pornografik videorolikka guvoh bo'lgan va uni onasiga ko'rsatib, "Bu baxtli hayot, falonchi amaki aytdi" deya o'zi va qo'shnisi o'rtasida yuz bergan holatlar haqida so'zlab bergan. Shunda ona ilk marotaba qizining 65 yoshli qo'shnisi tomonidan zo'rlanayotganligini bilib qolgan. Onaning tasdiqlashicha, o'sha paytlarda xonadonning derazalari mixlangan holatda bo'lgan. Qo'shni o'zining g'arazli maqsadiga yetish uchun ana shu mixlarni sug'urib, derazadan tushgan va har gal shu deraza orqali uyga kirib turgan. Qizga esa qo'shni amaki, "Onangga aytma, baxtli bo'lasan qizim, nogiron bo'lganing uchun senga bu haqda gapirishmagan. Aslida hamma shunday qilib erga tegadi" kabi so'zlar bilan uni aldab kelgan. Og'riqni qoldirish maqsadida yoki homilador bo'lib qolmasligi uchunmi, gripp bo'lmaysan
ekan deb qizimga allaqanday dorilar ichirib kelgan deya yig'laydi qizning onasi. Shuningdek, jabrlanuvchining onasi 30-oktyabr kuni e'lon qilingan video murojaatida u huquq tartibot idoralariga bir necha bor murojaat qilgani, ammo ular jinoyat ishini qo'zg'ashdan bosh tortib, unga aqldan ozgandek qarashganini aytgan. Shundan so'ng Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi 2020-yilning 5-noyabr kuni mazkur video murojaat yuzasidan rasmiy munosabat bildirib, 26-sentyabr kuni Paxtaobod tumanida yashovchi fuqaro L.I.ning tuman ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilgani, o'z arizasida qo'shnisining voyaga yetmagan qizi bilan 3-4 oydan buyon jinsiy aloqada bo'lib, unga nisbatan uyatsiz, buzuq harakatlar sodir etganligini ma'lum qilgani va jinoyatda ayblanayotgan shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rib berishlarini so'raganligini ma'lum qildi. Va mazkur murojaat shu kuni Paxtaobod tuman ichki ishlar boshqarmasi navbatchilik qismi tomonidan ro'yxatdan o'tkazilib, tuman tergov bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilgani, ushbu jarayonda sudga oid tibbiy, fizika-texnika va psixiatriya ekspertizalari o'tkazilgani, tekshiruv yakuniga ko'ra fuqaro T.M. voyaga yetmagan D.S. bilan 2018-yildan buyon uning 16 yoshga to'lmaganligini anglagan holda jinsiy aloqa qilib kelganligi aniqlangani, 4-noyabr kuni fuqaro T.M.ga nisbatan Jinoyat kodeksining 128-moddasi 1-qismi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari davom ettirilayotgani haqida aytilgan edi. Bundan madomiki sudga oid tibbiy fizika-texnika va psixiatriya ekspertizasi xulosasida haqiqatan ham bo'lib o'tgan ko'ngilsizlik haqida tasdiqlangan ekan, tergov bo'limining ishni harakatdan barvaqt tugatishiga nima sabab bo'ldi degan o'rinli savol tug'iladi. Yana jabrlanuvchining oilasi tomonidan taqdim etilgan ba'zi bir hujjatlar borki, ular bilan batafsil tanishib chiqib, agar ishchil va xolis o'rganilganda ish shunchaki yopib yuborilmasmidi degan fikrga kelishimiz tabiiy hol. Masalan, dastlabki tergovga jabrdiydaning boshqa bir qo'shnisi tomonidan ham shikoyat arizasi taqdim etilgan bo'lib, fuqaro jinoyatda ayblanayotgan qo'shnisining unga "Keling, qizning ko'zi ochiq ketmasin" degan mazmunda shama qilganini aytadi. Ushbu ko'rsatma bevosita arizachi oilasi shaniga daxldor bo'lganligi uchun undagi mazmunni lavhada batafsil keltirib o'tishni eb ko'rmadik. Ammo ushbu ko'rsatmaning dastlabki tergovda inobatga olinmagan yana va jabrlanuvchi yaqinlariga ko'ra arizachi tomonidan ko'rsatmaning qaytarib olingani ham biz uchun shubhali tuyulmoqda. Jumladan mazkur ko'rsatma yolg'on yoki tasdig'ini topmagan deya ishda inobatga olinmaganmikan degan fikrga kelgan taqdirimizda ham ko'rsatma egasi avval tergovchi tomonidan yolg'on guvoh berish jinoiy javobgarlikka asos bo'lishi mumkinligi haqida ogohlantirilib, so'ng uning ko'rsatmasi qabul qilinganmidi yoki yo'q degan o'rinli savolni tug'dirishi tabiiy hol. Yana bizga ma'lum holatlarga ko'ra jinoyatni aniqlash uchun bevosita ish holatiga qarab ekspertiza tekshiruvi yoki psixologlar xulosasiga tayaniladi. Shuningdek, mazkur ish bo'yicha ham ekspert va psixologlar jalb qilingan bo'lib, mazkur soha vakillarining xulosalariga ham tergovchi tomonidan huquqiy baho berilmagani qiziq hol. Bundan tashqari, yuqorida ta'kidlaganimizdek, 2020-yilning 28-sentyabrda taqdim etilgan 426-sonli ekspert xulosasida keltirilgan faktlar ham jabrdiyda himoyasi uchun asos bo'lishi mumkin edi. Qolaversa, 2020-yilning 20-dekabr kungi 48-sonli sud psixologik ekspertizasi xulosasida ham jabrdiydaning holat bo'yicha keltirib o'tgan ko'rsatmalari real borliqqa yaqinligi, ya'ni uning holat bo'yicha jabrdiyda to'g'ri ko'rsatma berayotganligi, uning ojizligidan foydalanilgani, holat sodir bo'lish vaqtlarida qiz jinsiy aloqa va uning oqibatlari haqida tushunchaga ega bo'lmaganligi haqida aytib o'tilgan. Ammo ushbu berilgan xulosalarga qaramay, 2020-yilning 23-dekabr kuni jinoiy ishni harakatdan to'xtatilgani haqida barvaqt to'xtamga kelinib, bu haqda jabrlanuvchiga yozma ma'lum qilinganligi ajablanarli. Xullas, o'zingiz guvohi bo'lganingiz kabi, mazkur ishning harakatdan to'xtatilgani yuzasidan savollarimiz qator-qator. Vaholanki, ishga doir dalil hujjatlar yoki jinoyat o'z tasdig'ini topmagan holatlarda bu haqda avval to'liq asoslar bilan bayon qilinib, yozma ravishda jabrlanuvchiga ma'lum qilinishi maqsadga muvofiq edi. Xulosa o'rinda aytish joizki, aybsizlik prezumpsiyasi va xolislik nuqtai nazaridan kelib chiqib, biz jinoyatda ayblanayotgan shaxsni jinoyatchi deya atashdan yiroqmiz. Ammo ishga doir yuzaga kelayotgan yuqoridagi kabi savollarimizga asosli ravishda rasmiy javob berilishi tarafdorimiz. Yuqorida hikoya qilib berganimiz kabi, murojaat natijasi bo'yicha ko'ngli to'lmaganliklari sababli yaqinda jabrlanuvchining onasi va yaqinlari vodiydan dovonlar osha Toshkentga kelishdi va o'z murojaatlari nazoratga olinishi bo'yicha
bolalar ombudsmani hamda respublika bosh prokuraturasiga yozma ravishda murojaat qilishdi. Yana shuni ma'lum qilamizki, mazkur ishga doir tushunmovchilik holatlariga aniqlik kiritish va huquqiy baho berilishi maqsadida ayni paytda jabrlanuvchilar murojaati bolalar ombudsmani hamda respublika bosh prokuraturasi tomonidan nazoratga olingan. Natijasi haqida esa lavhamiz orqali ma'lum qilishni ko'zda tutganmiz. Aziz vatandoshlar, sizlar bilan men Muhammadjon Madih bo'ldim. Kelgusi videolar orqali ko'rishguncha xayr deb qolaman. Obuna, comment, like uchun kattakon rahmat. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin.